Bugungi kunga kelib COVID-19ning asoratlarsiz va yengil formasi bilan og'irgan bemorlarga uyda davolanishga ruxsat berilgani o'zining ijobiy tomonlarini namoyon qilmoqda. Shu bilan birga virusdan uy sharoitida davolanayotgan aholi amal qilish kerak bo'lgan zarur tavsiyalar ham yo'q emas. Xo'sh, simptomlarsiz yoki yengil asoratlar bilan, misol uchun isitmaning biroz yuqoriligi, yo'tal qo'zg'atilsa, qanday muolajalar tavsiya qilinadi? Bu haqda mutaxassisdan zarur ma'lumotlarni eshitamiz. Uyda davolanishga klinik alomatlarsiz, ya'ni biz simptom deymiz va yengil formalarga ruxsat berildi. Klinik alomatlarsiz degani, demak, unda isitmas chiqmadi, holsizlik bo'lmadi, boshqa biror bir shikoyatlari yo'q. Bunaqa kasallik o'tkazayotgan bemorlarimiz juda ko'p. Bizani bemorlar va afsuski bir nechta shifokorlarimiz adashtiryapti, yengil formasi nima degan. 38.5 gradus isitmagacha chiqqan. Holsizlik ham bo'ladi. Ishtaha yo'qolishi, qaltirash bo'lishi mumkin. Yo'tal, ta'm sezmaslik. Mana hozir hamma aytgan klinik simptomlarim bu yengil formaga kiradi. Simptomsiz bemorga hech qanaqa dori vositasi ta'sir qilmaydi va tavsiya etilmaydi. Sog'lom turmush, vaqtida yotish, vaqtida dam olish va to'g'ri ovqatlanish. Mana mana shu asosiy tamoyillar. Yengil formalarga demak simptomatik deymiz. Yo'tal bo'lsa, yo'talga qarshi, isitma 38 dan oshsa, isitmaga qarshi, holsizlanish bo'lsa, ko'proq suyuqlik ichish. Albatta, bu yerda biz ishlatishimiz mumkin vitamin moddalarini, selen, sink moddalarini. Dori vositasi deganda bilasizlar, shifokorlar retsept yozadi. Demak, bu dori nafaqat o'zini ijobiy ta'siri, barcha dori vositalari salbiy ta'siri bor. Bunga shu tavsiya etgan shifokor mas'ul, bemor o'zicha bu narsani qilishi kerak emas.